Assalomu alaykum, qadrli radio anglag'uchilar. Tövəndə o'g'ilji yoshlar elib borgan 5 fevral demokratiyani talab qilish harakatining Xitoy kommunistlari tarafidan vahshiyona bostirilganligining 8 yilligini xotirlash yuzasidan tayyorlangan maxsus programmani diqqatingizga sunamiz. Maqolani o'z muxbirimiz Pidakar tayyorlab evatgan. O'lmasjonning fojiasi. Aziz do'stlar, men yaqinda Yevropadagi bir qancha davlatga ziyoratga chiqdim. Bu jarayonda 97-yili G'uljida yuz bergan 5 fevral demokratik yoshlar harakatining aman qolgan g'ozilari bilan uchrashdim. Ahvol egalladim va atalmış sud mahkamalari, taftish mahkamalarining hukmnomasining bir qismini qo'lga tushirishga muvaffaq bo'ldim. Shu vaqtda 37 odam qo'lga ilingan bo'lib, 7 odamga o'lim jazosi berilgan. Men hukmnomining kopiyasini Xalqaro kechirim tashkilotining Londondagi bosh ishxonasiga topshirdim va bu hukmnomining fotokopiyasini Uyg'uriya tor betiga havola bilan berdim. Men şehitlerimizden faxrlanaman ve ulug' Tangridan ularning sharaflik o'chmas ajrlari uchun jannat in'omi tilayman. Vatanning ozodligi, millatning erkinligi uchun qonliq badal to'lab, Xitoyning qorong'u zindonlarida azob chekayotgan botir azamatlarimizga oliy ehtirom bilan hurmat bildiraman. Qadrli do'stlar, men anglagan bu ajoyib hikoyani sizga so'zlab bermoqchiman. Bu bir botirning qasamnomasi, haqiqiy erkakning ulgi sxemasi, qahramonning shajarasi. Shuning bilan birga bu bir qavon tunguzning vahshiy abdi bashirisi, qabohatlik, fojialik va siyosiy tuzilmaning bir kartinasi. Afsus, men vatanda yashayotgan begunoh odamlarning tuhmat qurboniga aylanib qolmasligi uchun yer va odam nomlarini boshqacha atadim. Bu hikoyani bayon qilish shakli jihatda ko'p o'ylandim. Oxiri barliq shahidlarimizga O'lmasjon deb birli ism qo'ydim. Chunki sharaflik qurbonlarning biri yiqilsa 10 mingi tiriladi, 100 mingi tiriladi, millionlab tiriladi. Shuning uchun shahidlar mangu o'lmasdir. Shuning bilan birga o'z farzandlarini vatanning mustaqilligi, xalqning hurligi uchun atagan barliq ota-onalar nomiga Pidakar degan ismni qo'ydim. Endi men bir Pidakar dadining og'zi bilan O'lmasjonning hikoyasini so'zlab beraman. O'g'lim O'lmasjonning 2 oy kam 28 yillik umri bo'libmi 97-yili 7-ayning 12-kunidan 99-yili 1-ayning 25-kunigacha bo'lgan 562 kunlik etinishlik ahvolini yezib qoldirishni o'zimning bir majburiyati deb tonidim. Chunki o'g'limning ahvoli menga bas qo'ldek ayon. Nurg'un ishlarga qo'l soldim. Nurg'un ishlarni ko'rdim. Nurg'un ishlarni angladim. Nurg'un yo'llarni mangdim, nurg'un xo'rliqlarni tatdim. Yana birdan bir guvohchi men o'lib ketsam, bu tarixni mendek aynan tasvirlab bergudek ikkinchi bir odam yo'q. Bu tarixni yezib qoldirmasam, bu dunyodan vijdon azobida ketaman. Bu tarixni yezib qoldirmasam, bir yosh qahramonning hayot vaqtidagi faoliyati butunlay unutilib ketadi. Bu tarixni yezib qoldirsam, oilliklarning aslab turishi va jamiyatdagi o'g'lim bilan o'xshash aqidadagi birodarlari uchun, shundaqla kelgusi uchun mushu yo'lda o'z hayotidan ayrilgan, turmida nurg'un azoblarni tortib, inson qalbidan chiqqan qiynashlarni beshirdan kechirgan Uyg'ur farzandlarining hayot tarixini yozadigan vijdonli yozuvchilarning muqaddas yozmalariga oz to'la material bo'lib qola degan umidda bu qisqagina tarixni yezib qoldirdim. Buningdan maqsad bu hikoyani anglagandan keyin men nima uchun yashayapman degan bir savolni o'zingizdan so'rab qo'ysangiz ajab emas. Hech bo'lmaganda barliq shahidlarimizning ruhiga duo qilib qo'ysangizmi, bu hikoyani yozishdagi maqsadimiz asosan amalga oshgan bo'ladi. O'lmasjon
1971 yılı 3. ayda Suydun nahiyesida dunyoga kelgan. O'lmasyanning aka-inalari, hadi singillari va yana o'z otasi bilan yuz ko'risholmagan 6 oylik o'g'li bor. O'lmasyan 1976 yilgacha oila tarbiyasida bo'ldi. Bu mazgil gungshilashgan davr bo'lib, butun ta'minotimiz duy tarafidan beriladi. Men shu yillarda, ya'ni O'lmasyan tug'ilgan yillarda salomatlikim yaxshi emas. Ailedeki 3 bola bilan ayolni beqish men uchun nihoyat tez edi. Shu bovoq O'lmasyan uchun oq un yo'q, qo'noqdan yeydi. Shundoq turug'liq Allohning iltifoti bilan O'lmasyan yerdan ko'tarib olg'ili bo'lmag'idek darajada semiz, sog'lom cho'ng bo'ldi. Ko'rgan odamlar hayron qolgudek holatda edi. Onasi balamga ko'z tegidi deb ishikimiz oldidagi daxonga tomar bitirib bo'yniga esib qo'ygan edi. Shunda qilib 1977 yilga kelganda maktabga bordik. 81-yilgacha yangi avod boshlang'ich maktabida o'qidi. O'qish jarayonida boshlang'ich maktabni a'lo natija bilan tamomladi. 82-yildan 85-yilgacha Qo'rg'os 5-o'rta maktabda o'qidi. Bu yerda o'xshashlar a'lochi edi. O'qituvchilari va saboqdoshlarim uni alohida yaxshi ko'radi. Saboqdoshlari bilan ittifoqim yaxshi edi. Maktab uyushtirgan har qanday faoliyatga aktiv qatnashadi va yaxshi natijaga erishib mukofot oladi. Cho'nglarni hurmat qilishni, kichiklarni izzat qilishni yaxshi biladi. Shunga mahalla ichida eng yaxshi bola deb ta'riflanadi. O'zi ig'ir besiq, ko'p anglab oz so'zlashga odat qilgan edi. Chiqishqoq edi. Salomatligi yaxshi edi. Balalarning ichida eng ig'iri bo'lib 90 kilo keladi. To'liq o'ttirni bitirib, yuqori o'rlab o'qish vaqtida men og'rib qolib, oilada qiyinchilik bo'lganligi uchun o'qishdan to'xtab qoldi. Bizmi qattiq echindik, o'zimi azoblandi. Shuning bilan oilada akalari bilan uy ishi bilan shug'ullandi. O'qishdan qolgandan keyin uyda kitob jurnal o'qishni odat qilib oldi. Meningmi kitob o'qish xumorim bo'lg'achqa, kitobxonaga yangi kitob chiqsalar elib o'qiydigan edim. Ikkimiz kitobni talishib o'qiydigan, o'qigan tarixiy romanlarni shu vaqtdagi vaziyat bilan selishtirib, ba'zi tushunchalarni so'zlab qo'yadigan. Bir oiladagi turli ishlarni hamma oila a'zosi biladi. Turmush odamni sinaydigan sinoq maydoni. O'lmasyanmi bu sinoq maydonida 10 yil urilib soqilib yashadi. 1995 yilga kelganda men nahiya rahbarlariga oila qiyinchilik ahvolimni aytib, bir balamni ishga o'rlashtirib berishni iltimos qildim. Shu vaqtda T apandi nahiya hokimi edi. U iltimosimni ma'qul ko'rib, ma'lum o'rmon punktida vaqtli ishchi bo'lib ishlab turishga buyurdi. Buningga O'lmasyanni o'rlashtirdim. 1997 yilga kelganda emgak idorasidagi bir do'stim munosabatimizning yaxshiligini ko'zda tutib, menga ishchi shtatidan birni hal qilib berdi. Lekin ish o'rniga borganda unum bermadi. Sekretar o'rin yo'q deb o'rinlashtirishni rad qildi. Men uning bilan hali munozirlashdim. Hal bo'lmadi. Men O'lmasyanni davomli ishga berishga aydakchilik qildim. O'lmasyan 6 oy maosh olmay ishladi. Axir bo'lmay O'lmasyan menga, "Dada, sen ko'p qiynalding. Odam vijdon bilan yashash kerak. Uningga bosh egish yaxshi emas. Bu vaqtli ishchi bo'lmasammi, jonni baqqili bo'ladi. Boshqalarga yalvarib jon beqish yaxshi ish emas" deb ishga berishni rad qildi. Bir mezgil terijung elib setish bilan shug'ullandi. 97-yili Dal Xitoy kommunistlarining tili bilan aytganda taliblar ish chiqarayotgan, ular harakatga o'tgan vaqt edi. O'lmasyanmi shularga kirgan, qalaymaqan haraq tamaki qatorliq bo'lmog'ur ishlarni tashlab, Qur'on o'qib, 5 vaqt namoz o'qish bilan shug'ullandi. Taliblarning oldini hukumat tutqili turganda O'lmasyanga nasihat qildik. Lekin O'lmasyan namoz o'qish, Qur'on o'qish qatorliq musulmonlar ado qilishga tegishli 5 farzni ado qilish gunohmi? Agar sizlar meni bundoq to'ssanglar, sizlar bilan munosabatimni uzaman deb e'tiroz bildirdi. Shunga uningga ortiqcha gapning hojati qolmagan edi.
1997 yılı 5. ayda Qorğas Nahiye Saqchi İdarəsi biz turuşluq 2. düyünü noktalık orunda alohida nazorat ostiga aldı. Hem BM degan munofiqning pash qilishi bilan 3 balani saqchi tutib ketdi. Qolgan qiz o'g'il bo'lib 30 dan ortiq balani yig'ib daduyda ota-onasi bilan 3 kun o'g'inish qildirdi. Balalarning bo'yniga taxtay esib, o'ng so'l taraflaridan rasmga oldi. 5 barmoqini qora rangga chilab, barmoq izi oldi. Chechining o'ttirisidan kesib ilib avrishga oldi. Mushu xildagi usullarni qo'llanib, ularni qattiq nazorat ostiga oldi. Har bir oilaga birdan boshliq bekitib, har kim oilasiga kelgan kishilarni o'z boshlig'iga doklad qilib turish tuzumini bekitdi. Turli tashviqot varaqlarini tarqitib, uylarga chaplatqizib, uni yod elishni tashabbus qildi. Pat-pat chiqib, og'zaki imtihon elish usulini qo'llandi. Besim kuchaysa, qarshilikmi kuchaydi ekan. Shu yillarda O'lmasjonning harakatimi tezlashqili turdi. Nega boradi, nada turadi, kimlar bilan mashg'ul bo'ladi, bular bizga noma'lum edi. U etiz eriq ishlarg'imi ishlamaydigan bo'lib oldi. Sababini so'rasak, Gungsandan uchun yer terish, ularga boychilik to'lash, ular boshqargan masjidlarda namoz o'qish, planliq to'g'ut vahshiyliklarga qarab turish, ular uchun ishlash to'g'ri emas. Dunyoda birli podshoh, birli yaratquchi bor. U bo'lsa Alloh. Alloh buyurgan ishlarni qilishimiz, Qur'onda qilma degan ishni qilmasligimiz kerak. Buning sababi shu, deb javob bergan edi. Shuni bilan bizmi Allohning o'rinlashtirishi shunday bo'lishi kerak, deb o'z ixtiyoriga qo'ydik. Chunki shunda qilish zarur edi. Agar uni bu yo'ldan to'saq, Alloh oldida cho'ng gunohkor bo'lardik. O'lmasjon nurg'un o'rinlarda Allohning kalomi bo'lgan Qur'oni Karimda berilgan suralarni tabliğ qilib tushundirdi. O'ziga o'xshash o'qimishliq yoshlar bilan fikrlashdi. Allohga ibodat qilguvchilarni tarbiyaladi. 1997 yili Uyg'urlar uchun unutilg'isiz bir yil bo'ldi. Dastlabki qadamda ili yoshlar qo'zg'alib, Uyg'uristonning mustaqilligini va xalqning demokratik huquqini talab qilib, tinchlik yo'li bilan namoyish qildi. Bu namoyishni Xitoy doiralari shu kuni qattiq bostirib, 300 dan ortiq yoshlarni turmaga tashladi. Bizning anglashimizcha oldi bilan suv chechib, ondan tutib turmaga tashlagan. U vaqt 97-yil 2-oyning 5-kuni bo'lib, texi so'qoq qish ketmagan edi. Balalar yo'l kiyim bilan turmaga qamalgan bo'lib, bir qismi to'nglab o'lib ketgan. O'lmasjon shu ishdan bir kun ilgari ilg'a borgan edi. Lekin kechda qaytib kelganligi uchun 5 fevral namoyishiga qatnasha olmaganligidan qattiq pushaymon qilgan edi. Shunda boshlab Qorg'osda qattiq nazorat, qidirish, o'yma-o'y oqtirish, gumonliq deb qaralganlarni turmaga elish boshlandi. Hukumat taraf jiddiy harakatga o'tgan edi. Yoshlarning harakatimi yuqori to'lqinga ko'tarildi. Yoshirin harakatdan uchuq harakatga o'tdi. Munofiqlarni jazolash harakati elib bordi. İlida vatanparvar, millatparvar va Xitoyning zo'ravon siyosatiga qarshi fikrdagi ilg'or kishilarni soqchiga maxfiy xabar qiladigan munofiqlarni tozalash va ulardan qisos elish harakati boshlandi. Qorg'osda shundoq bo'lib, Kompartiyaning sodiq g'olchisi, tuhmatxo'r, kasbiy chaqimchi Hizmoxonni o'ldirish vaqasi chiqdi. Bu 7-oy edi. Shuning bilan o'ltirguchini tepish maqsadida nahiyalik saqchi idorasi gumonliq deb qaragan yoshlarni kechisi tutqun qilishga boshladi. Tutqun qilish kuchayganda men O'lmasjonni sen hozircha boshqa o'ringa yo'tkilib jonni saqlab tur deb nasihat qilsam-mu, u yo'tkilishga unimidi. Mening mushu o'rinda ishlaydigan vazifam bor. Qechib ketolmayman deb o'z ishi bilan mashg'ul bo'ldi. 7-oyning 20-kuni kechida 20 dan ortiq saqchi chiqib, O'lmasjonni tutib ketdi. Shundan boshlab O'lmasjon savol so'roq, qiynash qatorliq turma azobini tortishga boshladi. O'lmasjon jami 1 yil 7 oy, ya'ni 97-yili 1-oyning 13-kunidan 99-yili 1-oyning 25-kuni dushanbagacha turmada yotdi. Bu jarayonda uning turmada so'roqqa chiqqan kunini bir o'zi, bir Alloh biladi.
Mening bilishimcha bir qatim iqror qilmading deb 12 sotka qo'lini keyniga qilib bog'lab, soqchixona ichidagi terakka ya o'ltirolmaydigan, ya o'ritirolmaydigan qilib bog'lab qiynab so'roq qilgan. Kechisi uxlatmay navbat bilan so'roq qilib, nervisini buzgan. Iqror qilmagancha qattiq urib, qattiq qiynash usulini qo'llangan. Soqchilarning o'zlari urg'inini oldib, turmada boshqa jinoyatchilarga kechida qattiq urdirgan. Ölmezken özümü xili qaysar bo'lganligi uchun turmadagi boshqa jinoyatchilarga taqobil turib, o'zini qo'g'digan ham ularni qayil qilgan. Ular buyruq bo'yicha ish qilib xato qilganligini to'nagan. So'roq jarayonida soqchilar hatto odam qilibidan chiqqan vositalarni qo'llangan. Masalan, turma boshlig'i ve qish kuni o'lmascanni sening qo'lingda o't ko'ygan iz yo'q. Sen o'tni qo'ling bilan o'ngshaysan deb mashni puti bilan tepib, o'rib etib, cho'g'ini qo'li bilan mashga soldirgan. Undan boshqa turmada ro'za tutding deb xo'rlab, suv akilib, majbur suv ichtirgan. Bir ota bo'lg'ichi kichkidan biqib cho'ng qilgan bolasini boshqalar xo'rlab, qiynasa, chidab tura olamdi. Uningga qandoq inkasli bo'lganligini men demasammi, hamma odamga tushunishlik. Biz 1 yil 7 oy jarayonida o'g'limiz bilan faqat bir qatimli ko'rishdik. Men onasi bilan ikkimiz darvozaning ichiga kirib, bo'yniga esilib yig'lab ko'rishdik. Qolgan urug' tuqqanlari temir darvozaning sirtida hatto qo'l tutishib ko'rishishga muyassar bo'la olmadi. Bu nima degan ichinishlik? Bir tuqqanlar shundoq mushkulda hamkorlikda bo'la olmasa, quchqini keng ichib bir-birini bag'riga bosa olmasa, buningdan ortiq azob bo'lmasi kerak. Ularning temir darvozasining sirtida turib, talmurib yig'lashlarini ko'rgan har qanday bir inson chidab tura olmaydi. Mushundoq zoriqish ichida Ve Sojangning 15 minuti to'shdi. Jinoyatchini qaytirib kel deb chaqirashlari odamning vijdonini larziga solib, shu maydonda elishib, o'lib ketsam rozi deyishga majburlaydi. Lekin imkon yo'q. Turmaga 1 yil 7 oy jarayonida haftada 2 qatim chiqib turamiz. Sababi turmaning tabmiqi bek nachar. Kuniga bir mo'ma, bir qachi o'mash beradi. Buningga inson qandoq chidasin? Shuning uchun bir oz qo'ymay, tatliq turum, tamoq kiyim kechak qatorliq narsalarni oz-ozdan elib chiqib, turmaga qaraydigan gundupaylarga yalvorib, ularga muvofiq so'g'i salomlarni öyleriga apirib berib yurib, biz turmaga elib chiqqan narsalarni balamizga akirib beramiki deb umid qilamiz. Darvoza oldida talmirib turishlarimiz, hatto so'g'oqda bir kun och saqlagan vaqtlarimiz, gundupaylarning biz bergan narsalarni akirib berishiga talmirishlarimiz, agar akirib berdim desa, uning o'qib ketgan duolarimiz, ota-onamizni tirildirib akilib bergandek xo'shal uyga qaytishlarimiz. Bugun imkoniyat bo'lmadi. Ati akirib berimiz desa, uningga yalvorishlarimiz. Atisi chiqib xabar kutishlar, noumid qaytishlar. Sojangni ko'rib qolsak, darvozaning sirtida turibmi, uningga ko'rinmaslik uchun o'zimizni chetga elishlarimiz. Bularning hammasi bir inson uchun qanchalik azobli bo'lganligini faqat mushundoq bir ishni beshidan kechirgan insonlar tasavvur qila oladi. Bizni Sojangdan qechishimizning sababi Sojangning buyrug'i qattiq bo'lib, pul bo'lsa olasan, boshqa narsa bo'lsa olmaysan. Alsang maoshingni tutib jarimani to'laysan deb gundupaylarni jazolaydi. Shuning uchun ular Sojang yo'q vaqtlarni o'rinlashtirdi. Biz mushundoq vaqtda chiqamiz. Sojangning pul olasan deyishidagi sabab darvoza yanida Sojangning sherik ochgan oshxonasi bor. Jinoyatchilarga shu oshxonadan bir qachisi 5 ko'yliq tamoq berdi. Shunga Sojang pul bo'lsa oladi. Tamoq ota-onasidan turmaga kirsa, Sojangning oshxonasi oqmay qoladi. Shunga pul talab qilishi shuningdan bo'lib, jinoyatchilardan foyda undirish maqsad qilingan. Shunda qilib savol-so'roq oxirlashib, dilo ishlanib, nahiylik taftish mahkamasida O'lmasjon bilan birga qo'lga ilingan
37 balaning dilosini ko'rib qaralashni ustiga olgan apandi, apandi, apandi qatorliq 3 qaralg'uchining qaralishi va biz yollagan aqlg'uchining aqlishi bilan turma yig'in zalida yip sot echildi. Sotchilar asosan ili viloyatlik o'ttiri sotning odamlari edi. Men O'lmasjanni aqlash uchun Qo'rg'os nahiyalik aqlg'uchilar idorasidan P xonimni taklif qilgan edim. Yuqorida ismi chiqqan qarilg'uchilar O'lmasjanga mundoq jinoyat atgan. Birinchi, qasddan odam o'ldirgan. Ikkinchi, qotilni qotillik qurol-yarog' bilan ta'minlagan. Uchinchi, qurol-yarog' yasagan va to'shigan. To'rtinchi, tabliğ so'zlab quturatqulik qilib vatanning birligini buzishga uringan. Beshinchi, iyoni yig'ib mablag' to'plagan. Degandek 5 turlik jinoyat ortilgan. O'lmasjan naq maydonda o'zini aqlab, "Men odam o'ltirmadim. Odam o'ltirdim desang, kimni, qayerda, nima bilan, qandoq o'ltirdim? Pokit bo'lsin. Bu tuhmat" degan. Undan keyin "Men qurol-yarog' yasamadim. Muallim yasagan portlatqich doridan 9 tal olganim rost. Buni birodarlarimga taqib berdim, o'zini qo'g'dash uchun" degan. Yana qotilni qurol-yarog' bilan ta'minladi degani yolg'on. Qotil o'z og'zi bilan "Mening qotillik qurolim pichoq, o'zimning qo'l chiriqi, yuzimga tatgan paypoqni o'zim bozordan sotib olgan" devatsa, buni qandoq men bergan bo'laman degan. Yana tabliğ so'zlab quturatqulik qildi deysan. "Men tabliğ so'zladim, Qur'ondan so'zladim. Haroq ichish, tamok chekish harom. Musulmonlar musulmoncha yashash lozim dedim. Quturatqulik qilmadim. Qur'onni so'zlash quturatqulik deb to'nisang, o'zingning ishi. Nima desang da'va. Men Allohni bir deb to'nayman. Allohga ibodat qilaman" degan. Yana iyoni to'plash ishida to'plaganim rost. Bu o'z ixtiyori bilan bo'ldi. Majbur qilmadik. Yig'ilgan pulni namaratlarni yo'lashga ishlatdik. Hukumatmi iyoni to'playdi-ku degan. Aqlg'uchimi O'lmasjanning o'zini aqlashini qo'llab, qasddan odam o'ldirgan bo'lsa, kimni, qayerda, nima bilan o'ldirdi? Pokit kirsin. Tutilgan qotilning o'z iqrori tursa, yana buni nimishqa O'lmasjanga döngeysizlar? Bunda qilsanglar adillik bo'lamdi. O'lmasjan qotil emas. Saqchining yozgan materialida O'lmasjanni qotilni pash qildi. Shu material bo'yicha qotilni izlab topdik. O'lmasjanning qotil bilan aloqasi yo'q deyilgan tursa, nima uchun pokit burmalanib ketdi? Bu qonunga uyg'un emas degan. Naq maydonda sotchi, taftish hech qanday ifoda bildirmagan. Bizni Yipiq sot maydoniga borg'izmadi. Biz 1 kilometr yiroqlikdagi yo'lda turdik. Ularni sot maydoniga akirishda ko'zlarini qora lati bilan tengib, qo'llariga ko'yzi silib, bir-biriga chetib elib kirgan. Aqlg'uchilarning fikri bilan ko'zlarini yeshib qo'ygan. Bu qitimqi advokatlar Urumchidan, Ilidan, Qo'rg'osdan taklif qilinganlar edi. Bu Yipiq sot echilgan vaqt 5-oy mezgili edi. Yipiq sot echilib 4 oydan keyin yana 9-oyda Ili viloyatlik o'ttiri sotdan 37 balaning sot hukmi keldi. Buningda 7 balaga o'lim jazosi, 2 balaga 2 yil kechiktirib o'lim jazosi, 2 balaga muddatsiz qamoq jazosi, qolganlarga 20 yildan tortib oxiri 2 yilgacha muddatlik qamoq jazosi hukm qilingan ekan. O'lmasjanga o'lim jazosi berilib, siyosiy huquqidan mahrum qilish, muddatsiz qamoq jazosi berilib, siyosiy huquqidan mahrum qilish, 7 yillik qamoq jazosi berish deb 3 xil jazo hukm qilingan ekan. Tafsili tushuntirilishi mundoq. Men izohlab o'tay. Qasddan odam o'ldirdi. Qotilni qotillik quroli bilan ta'minladi deb o'lim jazosi. Qurol yasidi, to'shidi deb muddatsiz qamoq jazosi. Tabliğ so'zladi deb 7 yillik qamoq jazosi. Hammasini yig'ib o'lim jazosi berib, siyosiy huquqidan mangulik mahrum qilish deb yozilgan bo'lib, hukm e'lon qilinib 10 kun ichida norozilik bo'lsa, yuqori sudga arz qilsanglar bo'ladi deyilgan. Naq maydonda muallim bilan O'lmasjan hukm xato, norozilik bildiramiz, arz qilamiz degan. Shunda qilib arzni jinoyatchi o'z qo'li bilan yozishi kerak ekan.
Yuqori töven qatarab yürüp aradan 4 gün ötkende arzni aran tapşırıp aldım. Onu köpeytip bir nusxasını velayetlik otturu sotqa berip, bir nusxasını aqlıqçıga berip, bir nusxasını ürümciga yuqori sotqa üzem elip badım. Yuqori sotning darvosidan kirmek, cennetga kirmekdan mutas ekan. Ahiri bir ağinamning o'g'lining yordami bilan kirib yuqori sotning Rey apandi degan boshlig'i bilan ko'rishib, arizni berib ahvolni aynan etdim. Uning fikri, biz odam avatib tekshiramiz. Bir necha kun ichida boradi. Tekshirib kelgandan keyin bir narsa deymiz. Qaytib kutib turing degan bo'ldi. Qo'rg'osga kelib bir hafta bo'lganda 7 kishilik bir guruhga odam kelganligini, uningga O apandi degan yuqori sud jinoiy ishlar bo'limining boshlig'i bosh bo'lib ketdi deb angladim. Ular tushgan joy paloni mehmonxonasi ekan deb anglab, atsi bir munosabatlik inimizning yordami bilan O apandini bir restorandan topdim. Qo'limdagi arzning bir nusxasini berib ahvolni o'tirdim. O'zimni to'xtatolmay, xolis ish qilib qo'ying. Sizning bu bola chaqalaringiz bordu. Mendan yanmasa, Xudoyimdan yana deb yig'lab ketdim. O ta'sirlangan bo'lish kerak. Ko'nglingizni buzmang. To'g'ri ishlaymiz. Xotirjam bo'ling. Qo'rg'osqa 2 kishi ketdi. Shular bilan ko'rishing. Men 2 kundan keyin boraman. Menni surishtiray deb meni yo'lga soldi. Qo'rg'osqa qaytib kelib, bu 2 kishini surishti qilsam, turma oraliqi yiroq ekan deb turmada yotoq tutib, shu o'rinda yetib tekshiryotdi deb angladim. Shuning bilan turmaga chiqib, o'zim setib olgan Gundupaydin ahvol egallasam, apandi tekshiryotdi. Biri xotira yozadi. O'lmasjanni at so'roq qilish ehtimoli bor, dedi. Uyga qaytib kelib, qachon tong ota, ati bolamni derizdan bo'lsa-mu bir ko'ramanmi? Tekshiruvchiga haqiqiy ahvolni ayta olamanmi? Vaqt qistab fikrimni to'liq anglarmi? degandek andishalar bilan tongni aram atqizdim. Attiganda anglag'uchini elib turmaga chiqdim. Axlag'uchi turmaga kirib ketdi. Men darvozaning teshida qoldim. Bir soatdak vaqtdan keyin axlag'uchi chiqib, arzni berdim. O'lmasjanni so'roq qilib o'tibdi. Rasmiy kenishkisi bor axlag'uchi bo'lmasa, bo'lmaydi deydi. deb ko'ngli yerim qaytib chiqibdi. Undaqda siz mushu men yollagan mashina bilan qayting. Men o'g'limni tushlik tamoqqa elib chiqqanda bo'lsa-mu, sirtidan bir ko'rib olay, deb turma ishigida qoldim. O'g'lim bilan ko'rishmagili 1 yil bo'lgan edi. Uzoq saqladim. 1 soat 1 yildek bilinib ketdi. Turma tarafdan shundoq bir odam chiqsa, darhol darvoza oldiga boraman. Biz bir necha bolaning ota-onasi to'planib qoldik. Soat 11:30 bo'lgan bo'lsa kerak. Bir vaqtda O'lmasjanni heliq so'roqchi haydab chiqdi. Qarasam, putida yo'g'on kishin o'ttiridan jip bilan bog'lab bir qo'lida ko'tarib olibdi. Unda qilmasa mengish imkoniyati yo'q ekan. O'g'limni ko'rib, o'zimni yo'qotib qo'yg'ili tas qoldim. O'g'lim meni ko'rib, egilib salom berib, o'birni tarafga heliqi odam bilan birga mangdi. Men o'zimni tutib ololmay, o'g'lim O'lmasjan, bu nima xo'rliq deb unsilib yig'lab ketdim. Atrofimda turgan menga o'xshash detman ayollar menga tasalli beryotdi. Ularmi mening holimga qarab, menga jo'r bo'lib yig'lashib ketdi. Chunki ularningmi yurak parasi o'g'limni darvoza tarafga haydab akeldi. Ham O'lmasjanning dadasi qaysinglar deb so'radi. Men darhol deb javob berdim. Gundupoyga darvozani och dedi. Darvoza ochgandan keyin kiring, o'g'lingiz bilan ko'rishing, dedi. Berib O'lmasjanning bo'yniga esilib ahvol so'radim. O'g'limda bir xil qaysarlik chiqib turibdi. Uningda umidsizlikmi ko'rinmaydi. O'zini sog'lom, aynakdek yorqin tutatdi. Chiroyining kun ko'rmay sag'rib ketganini hisobga olmaganda Allah onu yaxshi bandalar qatorida saqlagan edi. U kulimsirab turib, apsini, ulug' tuqqanlarini, ayolini texi yuz ko'rishib boqmagan,
Yeni tug'ilib 8 oylik bo'lgan o'g'lini so'radi. İkimiz bir-birimizga to'ymay paranglashdik. Oxiri yiliq so'roqchi: "Endi bo'ldi qilinglar. Ko'r, o'lmasan idoraga kirayli", dedi. Men onunga ko'p minnatdorlik bildirdim. O yigitning turqidan qaraganda o'lmasan bilan bir yoshlikda qalatdi. Uning bir necha qadam mengib o'g'limdan "Dadang yolg'iz ketdimi?" deb so'rganligini anglab qoldim. "Hey Isit, anasini birga elib chiqsam bo'pti ekan. O'g'lini bir ko'rib olar ekan", deb hasrat chekdim. Amal yo'q. Ular idoraga kirib ketdi. Men o'yladim, sotchilar orasida yaxshi insonlar bor ekan. Bir yildan beri qo'rg'on soqchisidagi, taftishdagi, sotdagi amaldorlar va boshqalarga yalvorib yurib o'g'limni ko'rishga muyassar bo'la olmagan edim. Bu so'roqchi ajab yaxshi ekan. O'g'limni ko'rishtirib qo'ydi, deb Allohdan uningga insof tiladim. Yanimda turgan menga o'xshash bolasini ko'rolmay nadomat chekayotganlarmi bizni bolamiz bilan ko'rishtirib qo'yamo? Ajab obdan bola ekan, deb og'ziga tegmay maqtashib ketishdi. Men o'g'lim bilan ko'rishganligimni uydagilarga aytishga aldirab qaytdim. O'lmasyanni bir ko'rish, uning salomat ekanligini bilish bizning oilamizning cho'ng orzusi edi. Men xo'sh xabar sifatida uyga kelib, onasiga urug' tuqqanlarga turmadagi ishlarni bir so'zlab berdim. Ular so'roqchini ko'mizimi o'lmasyanni menga ko'rishtirib qo'yganligi uchun osmonga chiqqandek xo'sh bo'lib, uning insofiga duo qilib ketdi. O'lmasyanning qotillik voqeasiga chetishlik qotil deb hukm qilinishidagi sabab bundoq bo'lgan. Buni O'lmasyan norozilik xatida aniq qilib yozib turmadan chiqargan ekan. 1997-yili 5-oyda O'lmasyan o'zi bilan bir saptiki 6-7 yoshlar Nahiya bozoridagi gullik yanida paranglashib turganda aradan A apandi degan bir bola hozir munofiqlar yamrab, yoshlarni soqchiga ma'lum qilib qo'yib turmaga tashlatqizib atadi. Bularni qanday qilsak bo'la degan so'zni aytgan. Ularmi o'zaro ko'z qarashlarini o'ttirib qo'yishgan. O'lmasyan buningga qarata mundaq degan: "Men Qur'onda mundaq bir oyatni ko'rdim. Munofiqni jazolashda uning pakiti to'liq, dalil isboti yetarli bo'lsa-la, uni o'ldirib bo'ladi degan. Samingizdan kelgan ne apandi yuqorida men tilga elib o'tgan Ibrohim oxunni nah munofiq u nurg'un yoshlarni soqchiga ma'lum qilib tutqizdi. Ya'ni shu ish bilan mashg'ul bo'layotdi. Menimi nadi ko'rsa, o'zingni bilib yur, qarim mollam deb mazoq qiladi. U nah munofiq" degan. Buningga O'lmasyanning bergan javobi: "Sening onunda shaxsiy o'ch adovating bor o'xshaydi. Shaxsiy o'ch adovat bilan odam o'ldirish gunoh bo'ladi" degan. Bu yerdagi shaxsiy o'ch adovat degan so'zni qonun o'rinlari inobatga olmay, Qur'onda odam o'ldirsa bo'ladi degan oyatni sen demagan bo'lsang, ular odam o'ldirmaydi deb turib olgan. Bu birlashib odam o'ldirish deb dilo turg'izib olgan. O'lmasyan bu ishda boshdan oxiri qoyil bo'lmay, norozilik bildirib, o'limga hukm qilinib ketdi. Asli İbrahim oxunni shuning bilan bir dadida turgan ne apandi bilan u yallagan a apandi ikkisi yakshanba kechasi kirib o'ltirib o'tgan. Ular tutilgandan keyin aniqlash jarayonida İbrahim oxunni O'lmasyanning Qur'on tafsiri bilan o'ltirdik degan. Keyin yepiq sud echilib, ular yuzlashtirilgan. Ular o'z fikrlarini o'xshash qo'yishgan. Axloqchilarmi o'z axlashlarini aytib o'tgan. Keyin u ikkisi bu ishda O'lmasyanning yo'qligini, ne apandi asli mening İbrahim oxunni o'ldirish niyatim bor edi. Shunga a apandini boshlab chiqib birlikda o'ltirdik. Qotillik quroli asli yenimizga esib yuradigan pichoq, yuzimizga tatgan paypoq va qo'lchiroq qatorliq narsalarni bozordan sotib olgan deb sud maydonida aniq javob bergan. Shundoq bo'lsa-mu, qonun ijro qiluvchi Taftish mahkamasidagi qarorlig'ichi yuqorida men ismini atab o'tgan 3 kishi yozgan materialni asos qilib qo'ymasdan axloqchilarning aqlash so'zini nazarga olmay hukm e'lon qildi. Ular uchun bir necha odamni nohaq o'ldirish hech gap emas ekan. O'lmasyanning qotillik ishiga chetilib qilishdagi asosiy sabab yuqoridagi ish edi. Endi asli gapga kelayli. Urumchi yuqori sotdan kelgan 7 kishi İli vilayetide 2 aydan artıq turib tekshirish elib berib,
qaytish vaqtida kelganda men heliqi yuqori sud jinoiy ishlar boshqarmasining boshlig'i A apandi bilan ko'rishdim. Uning menga degani, sizning o'g'lingizning biz tekshirgan ahvoldan egallagan dalil isbotdan qaraganda o'lim jazosi emas, balki muddatsiz qamoq jazosimi kelmaydi. Xotirjam bo'ling degan edi. Bunda xulosa chiqarishdagi sabab yuqorida men aytib o'tgan ikki sotdagi ikki aqlovchi o'lmasjonga munosabatlik dalil isbotlarni to'liq bilan o'ttirg'a qo'ygan faktlar aniq edi. Ular o'zlarini qotil bilan maxfiy ko'rishib, ularning fikrini o'z qo'liqi bilan anglab, xotira qoldirib isbot elib olgan edi. Ular qaytib ketib 3 oydan keyin 37 balaning hukmi qaytib keldi. Bu ish naiti maxfiy tutilibdi. Hatta 37 balaga sud etilgan 99-yili 1-oyning 25-kuni atdigan soat 8gacha maxfiy tutilgan. 99-yili 1-oyning 25-kuni, ya'ni yakshanba kuni kech soat 3 bo'lgan vaqtda taladan bizni chaqirgan ovoz anglandi. Men chiqib qarasam, eshik oldida bir necha kichik mashina, uning atrofida bir necha odam turdi. Kimsizlar? Nima ishinglar bor? Desam, ular sizlarni chaqirg'ili chiqdik. O'g'linglar bilan ko'rishtirdi ekan dedi. Shuning bilan men sizlarning nemancha rahmonlar kelib ketdi. Kechida ko'rishdik. 2 yil bo'ldi sizlarga to'la yolvorib ko'rishalmagan edik. Desam, aradan biri yaqin kelib, bizmi toza bilib ketolmadik. Barsingizlar bilasiz dedi. Qarasam bir og'inamning saqchi o'g'li ekan. Uyga kirib tur. Men kiyimimni kiyib olay deb uni uyga boshlab kirdim. Kiyimimni kiygach uningdan zodi nima ish bo'ldi? Rost gap qil o'g'lim. U o'zini o'ltiribdimi? Yoki turmani buzib qochibdimi? Yoki yuvoshlik bilan o'lgacha saqchilar bilan elishib o'lay deb elishibdimi? deb so'radim. Yo'q, undaq ish yo'q. Ko'rishtirdi ekan. Nima uchunligini bizmi bilmadik deb javob berdi. Ayolini elib olayli desam, mashinada o'rin yo'q. Ikkinchi ish, boshliqning buyruqi ota-onasidan boshqa urug' tuqqan boshqa kishi akilishga bo'lmaydi deb buyurgan. Bizda amal yo'q deb turib oldi. Amal yo'q, ayol ikkimiz mashinaga chiqdik. Lekin mendagi gumon texchila bor edi. Bizni turma hovlisiga elib kirdi. Qarasam, u yerdagi ishxonada o'limga hukm qilingan balalarning ota-onalari turibdi. Ular bilan salomlashib, birdan o'ltirdik. Bir necha minut o'tgandan keyin yana bir qancha ota-ona kirib keldi. Qarasam, burunqi o'lim jazosiga hukm qilingan balalarning ota-onasi to'liq bo'ldi. Men burunqi hukm kuchga ega bo'lgan o'xshaydi deb o'yladim. Yuqori sotning kelib tekshirishi bir shakl o'xshaydi. A apandining menga aytgan va'dasi yolg'on bo'ldi deb o'yladim. Uy ichida bizga qaraydigan saqchilar xeli bor edi. Ular navbat bilan kirib chiqib turardi. Men nima uchun bizni bu yerga akirib keldinglar? Nimishqa bu yerda untinsiz saqlab o'ltiramiz? Bolalarimiz bilan ko'rishtirmoqchi bo'lsanglar, ko'rishtirmaysizlar dedim. Bir vaqtda turma boshlig'i V apandi kirib, birdan saqlanglar. Bolalar o'zlarini munchiga selayotdi. Ular chiqqandan keyin ko'rishtiramiz dedi. Gumonim texmo ochdi. Acaba bu ish shuncha maxfiy tutildi. Men tunigun axlog'ichiga telefon qilib, balamning o'limchidan hukmi keldimi deb so'rasam, "Yo'q, kelmabdi. Bugun surishtirdim" deb javob bergan edi. Acaba ularmi uqmay qolarmi deb o'yladim. Shu vaqtda bir saqchi kirib, "Shemolimning uyidagilar chiqinglar" deb ularni elib chiqib ketdi. Biz taqazzollik ilkida titik bo'lib, o'ltira olmay qoldik. Bunday taqazzollikni Alloh bandasiga zotli ko'rsatmasin. Menda qon besimi bor edi. Yanchug'imdan do'rini elib 2 tal og'zimga soldim. Bir saqchi talog'i chiqib kirib, "Do'rini menga bering" deb so'radi. Men qartini elib uningga ko'rsatib, "Bu odam o'ltirdigan do'ri emas, qon besim do'risi. Men 2 tal ichdim. Meni o'lib oladi deb o'ylayapsan? Xotirjam bo'l. Uyda qolgan balam bor. Ularni beqishim, tarbiyalashim kerak. Men sarang emas, o'zligimdan o'lib oladigan. Boshqonga ayt, xotirjam bo'lsin. Men do'ri ichib sizlarga o'lib bermayman" dedim. Saqchi mening do'rini bermaydiganligimga ko'zi yetdi bo'g'ay. Shuning bilan besiqdi.
Aradan 20 minut o'tdi bo'lg'ay. Ayol ikkimizga navbat kelibdi. Ikkinchi qatim bizni elib chiqib bir uyga akirdi. Uy ichida liq soqchi O'lmasjonning putida kishan qo'lini keyniga qilib ko'zi silib qo'yibdi. Bizni ko'rib salom berib amonlashdi. Onasi bir yildan ortiq ko'rishmaganligi uchun berib esilib yig'lab ayrılgılı unumidi. Balamning o'rniga meni etinglar, u gunohsiz deb ma'lum qilib yig'lab zarlandi. Bizga belgilab bergan vaqt 15 minut bo'lganligi uchun men onasini testa ajratib O'lmasjonning eng oxirgi yurak so'zini anglab olayli. Vaqt turishib kelsa anglayolmay qolamiz deb tasalli berdim. O'lmasjon eng oxirgi so'zing, arzu armonlaringni ayt. Armon bilan ketib qolma dedim. O'lmasjonning degan so'zi. Birinchi meni o'limga hukm qildi. Ijro qilgandan keyin jasadimni bersa elinglar. Bermasa talashmanglar. Jasadimni cho'lga tashlab qog'i qo'zg'onga yegizib etsimi, bizning ruhimiz Allohning dargohiga berib bo'ladi. Xotirjam bo'linglar, dedi. Ikkinchi, meni mushu holatim bo'yicha yerlikka qo'yinglar. Suvga olaman, kepanlayman deb yurmanglar. Men bütün ishni bitirib Allohning dargohiga berishga tayyorlanib turdim, dedi. Uchinchi, men o'lgandan keyin yig'lamanglar. Menga azob qilasizlar. Nazirchilik qilaman demanglar. Bu ish Qur'onda yo'q. Yo'q ishni qilaman deb gunohkor bo'lmanglar, dedi. To'rtinchi, balamni yaxshi o'qitinglar. Ya'ni fanniy maktabni, diniy maktabni mo yaxshi o'qisin. Yaxshi odam qilib tarbiyalanglar, dedi. Beshinchi, men sizlarning xizmatinglarni yaxshi qila olmadim. Balaloq burchimni ado qila olmadim. Mendan rozi bo'linglar. O'zinglarni yaxshi asranglar. Men qo'lga elingandan beri yerim etinglardan sezib ketibsizlar. Qolgan tuqqanlarimga sana o'xshash bir ana lazım, ana, dedi. Altinchi, ota-ona, men sizlarga yuz kelolmaydigan ish qilmadim. Men gunohsiz. Mening Allohni bir deb to'nigan gunohim bor. Alloh xolab menga jannat ato qilsa, menga shu kifoya. Boshqa arzu armonim yo'q, dedi. Shuning bilan biz o'z arzularimizni aytdik. Vaqt tez o'tdi ekan. Vaqt to'shdi deb O'lmasjonni elib mangdi. Men oldigaroq o'tib, o'g'lim, men barliq tirikchiligimni ko'rsatdim. Amal qila olmadim. Atılıq burcumni ado qila olmadim. Mendan rozi bo'l. Oxirgi qatim seni bir suyib olay deb peshonasiga birini suyib oldim. Dada, sana rahmat. Ko'p arziyat chekdim. Men sendan rozi. Men seni birini suyib olay deb o'ng mangzimga birini suyib qo'ydim. O'ng mangzimdan hozirmi O'lmasjonning purug'i keladi. O'lmasjonni elib manganda yuragimni ambur bilan sug'urib olgandek jinim tenimga sig'may qoldi. Anasining zarlishini aytib tugatgili bo'lmaydi. Chunki tong atsa O'lmasjon bu dunyo bilan mangulik vidolashadi. Bu ishni o'ylasam, bu dunyoda men bormi yo'q bo'lib ketaman. Shu vaqtdagi holimizni ko'rgan har qanday bir vijdon egasi chidab tura olmaydi. Tongmi otdi. Turmaning ichi soqchi mashinasi bilan to'ldi. 37 balani mashinaga elib, ochiq sud maydoniga elib ketdi. Mundaqcha aytganda sud emas, balki mahbiy hukm qilingan bu begunohlarni boshqalarga sazoy qilish uchun maydonga elib ketdi. Bizga eng og'ir kelgani shuki, o'lim jazosiga hukm qilingan 7 balaning ota-onasi majburiy holda turmaga solandiq. Taki 7 balani ijro qilib, qolgan 30 balani turmaga qaytarib kelguncha
biz turmada turdik. Saqchilar vazifalarini tugatgandan keyin bizga "Erlar mashinaga chiqinglar. Naq maydonga aparamiz" deb bizni mashinaga selib, balalarni etib o'ldirgan yerga elib bordi. Biz borganda saqchi, harbiy, mashina, birovnivik degan narsalar bu maydonga to'lib ketibdi. Bir muphra yo'q. Biz borgandan keyin balalarning jasadini putidan so'rab yerlik beshiga akilayotgan va kiyimlarini soldirayotgan ekan. Men bir uyg'ur. U bir kishini ko'rsatdi. Telefizdan qaraganda Xuyzu o'xshaydi. Men onunla bizning qoidamizda o'likni putini so'raydigan ish yo'q. O'zim akilib olay. Yana bir ish, biz balalarning vasiyati bo'yicha kiyim bilan qo'yimiz. Kiyimni soldirsa bo'lmaydi dedi. Shuning bilan uning buyrug'i bo'yicha putidan so'rab akilayotgan jasad so'rashdan to'xtadi. Kiyimini soldirayotganlarmi kiyimini soldirishdan to'xtadi. Men jasad tarafga yugurib mangdim. Mo'jizadek ish yuz berdi. O'lmasdan texi hayot edi. U menga qaradi. U xuddi xo'sh dada, alvida deganda qilatdi. Ammo dahshat. Eng vahshiy bo'lgani shuki, mening ko'z oldimda mendan ayriliq ko'zi qiymay turgan o'g'limga yana bir pay o'q etildi. Xudo, men qanday qilay? Men nima ishni davomlashtirolmay o'milab berib o'g'limning texi issig'i ketmagan bedeniga o'zimni tashladim. Men yerlarni tatladim. Yüz gözlerini tırnakladım. Asmanga qarab baqirdim. Ey Xudo, mening jinimni olg'aysan. Men chidamadim. Dunyoda buningdan ortiq azob bo'lmas. Shuning bilan jasad bizning ixtiyorimizga topshirildi. Keyin qarasam, O'lmatjonning teshidagi chapini soldirilib, boshqa kiyimi soldirilmagan ekan. Ko'zini g'uva echib, bu dunyodan umidini uzolmagandek osmonga qarab yotgan ekan. Men yana o'zimni tutib olmay yig'lab ketdim. Suyimli o'g'limning echinishli holatiga qarab, qip-qizil qonga melangan jasadiga qarab, "Ey oğlum, bu dünyanın rahatını görmeyen oğlum. Özünün balasını bir kıttım, oğlum diyelmeyen oğlum. Tek 3 saat ilgili hayat ediniz mi? Bizge bir obdat nasihat kılgan emez mi? Biz muşunda koşuşumuzda sen bilen görüşkili kıldık mı? Dedi sarı yığladım. Ve közü üstüge kolumla koyup durup razılık bildirdim. Etiken ki vasiyetimi amelge aşırdığanlıkımda eğitip yığladım. Menin yığamga diyoru boğudak bir mi şefkat körmedim. Turganlardan şefkat, yardım tileş bana ölümden mi artık nımız iş idi. Onda kılsam ölmezken yüz kilolmeydim. Şunu özemge özem medet verdim. Oğlum bir tamçı yaş dökmey, batırlaçı ölü vassa, sen nimi de yığlaysan? Senin vücudunu ihtiyap ketken mi? Şu çidamlık oğul, senin oğlun emas mı? Şundak oğlundan, oğlun özü etkandak pəxirlensen boludu, dep özümge teselli verdim. Şunun bilen namazını düşürüp yerlikki öz kiyimi bilen koyduk. Defne tügep qaytip keldik. Ayollar piyoda menip şu yerge bargan iken, saqchi to'sib o'tkazmabdi ekan. Ularning u holatini tasvirlash, ularning yig'isini anglash
nima degan echanizdir? Qip-qizil qonga melangan 7 jasad, o'z normalligini yo'qotgan 7 onaning 7 farzandi uchun yig'lagan daryo yig'isi, ah faryatlari, yaqinlarini yirtib chochlarini yulishlari, ah bolam, yurak param deb unsilishlari. Bu bir qiyomat ekan. Ben hazırmı, aşı menzirini köz aldığımı keltirsem özümde tutup olmay yığlayman. Şunda kılıp 7 ata, 7 ana, özlerinin yürek parisi bolgan altındek 7 perzentini garip çölge taşlap, kopal avazla bilen miltiklarının heyvesi de ilacısız kaytışka mecbur bulduk. Ama İşinimenki halkımız öz kahramanlarını çokum yad etidi. Yakın gelecekte ular üçün altın dün hatiri munara tikleydi.